oper, tergovchi va prokuror. Ushbu uchala lavozimni asosiy protsessual farqlarini tushuntirib o'taman. Oper tezkor vakil, ya'ni jinoyat sodir qilinishiga bog'liq bo'lgan barcha holatlar yuzasidan tezkor qidiruv tadbirlarini amalga oshiradi, hujjatlarni yig'adi, jinoyatchilikka qarshi kurashadi va o'zi yig'gan hujjatlarni tergovchiga jo'natadi. Tergovchi kelib tushgan ish hujjatlari yuzasidan qarorlar qabul qiladi, jinoyat qo'zg'atadi yoki jinoyat qo'zg'atishni rad qiladi. Qo'zg'atilgan jinoyatlar yuzasidan tergovni amalga oshiradi, ayblanuvchilar doirasini aniqlab, ehtiyot chorasini qo'llab, ayblov xulosasi bilan ishni prokurorga jo'natadi. Prokuror umumiy nazoratda amalga oshiradi, ya'ni tergovchi ustidan ham, oper ustidan ham umumiy nazoratda amalga oshiradi. Ish hujjatlari bilan tanishadi, jinoyat ishi hujjatlarini ayblov xulosasini tasdiqlab sudga jo'natadi va sud davomida ayblovni ta'minlaydi. Ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, fikringizni izohlarda qoldiring, like bosing, yaqinlar bilan ulashishni unutmang. Salomat bo'ling.